Do'stlar, orzuyimizga yetdik. Bu hammamizning g'alabamiz. Orzu qildik va bunga erishdik. Bugun biz har qachongidan ham ahilmiz. Har bir harakatda oldinga intilishda. Ko'tarilish, iroda, ahillik, ko'tarilish, doimiy ravishda yuqoriga intilish, iroda, harakatni g'alabaga aylantiradigan salohiyat, ahillik, har bir qadam umumiy maqsadga aylangan birlik. Bugun biz har qachongidan ham yuksalishdamiz. G'alabaga eltadigan iroda va bizni birlashtiradigan ahillik bilan. O'zbekiston milliy terma jamoasini qo'llab-quvvatlang. O'zingizning FIFA World Cup 2026 Edition kiyangizni tanlang.